Assalomu alaykum, Islom Suvs kanalini kuzatib borayotgan hurmatli aka-ukalar, mana bugun xudo xolasa yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Haytek uslubidagi darvozamiz. Bu darvozamizni Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Bo'rboliq qishlog'iga olib kelib o'rnashtirdik. Hurmatli aka-ukalar, kimga shunaqangi darvozalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Islom ustalarining xizmatlaringda O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Voha tomonlarga kelishilgan holda. Bu darvozamiz 2 qavatli darvoza bo'ldi. Razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 340, bo'yiga 380. Materiallariga keladigan bo'lsak, hurmatli aka-ukalar, yo'llari shiviller bo'ldi. 10lik shiviller. Profillarimiz 8 ga to'r, 1.7 stena. Ichlari 6 ga to'r, 1.7 stena. Zamoklarimiz zobr zamok. Kraskalarimiz mokraspal, matviy kraska bo'ldi. Listlarimiz 2 likdan 2 qavatli bo'ldi, hurmatli aka-ukalar. Polni 2 ga 2 chaspaylarimiz ham qalindan bo'lgan, shunkali darvoza bo'ldi. Mashina o'tadigan qismi ham shiviller, hurmatli aka-ukalar. Holatini ko'rib turibsizlar, tepasi 50 sm joyi alohida ochilmaydi. Setka qilib berdik tepasini. Haytek soplarni ham ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Nikellarni ham qorasidan nerjivinka qilib berganmiz. Alkafon emas, alkafon ozgina arzonroq yuradi, hurmatli aka-ukalar. Orqa qismiga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Tepasi 50 sm joyi ochilmaydi, ko'rib turibsizlar. Darvozamiz zamoklari zobr zamok, ko'rib turibsizlar. Zamoklarimiz juda yaxshidan xizmat qilinadigan qo'yilgan. Tepasi mana o'rtasi sentr zamok, hurmatli aka-ukalar. Darvozalarimiz toshni urovga o'rnashdi mana. Ochilgan holatlarini ko'rib turibsizlar. Darvozamiz mana ochilgan holatda. Toshni urovga o'rnashgan hisobiga joyida turibdi.